Hammaga assalomu alaykum, muhtaram obunachilar. Biz hozir городской больница 240 kvadrat metr joyni reklama qilib turibmiz. Toshkent solingan bir коробка, bir под ключ qolib turibdi. Shuni hozir ichki qismini ko'rib, birgalikda обзор qilib chiqamiz. Hozir tuzatilgan tarafini ko'rsatish holida ko'rsatib beraman, so'ng коробка si ham bo'ladi. Muhtaram obunachilar, yana orientirni ko'rsatib yotyapman. Biz hozir городской больница yonidan kelyapmiz. Место sini so'rasangizlar, eng zo'r место Shavata bo'yina yaqin. Shunday bir kislorod, bir приятный toza havo bo'lib turgan yerimiz. Yana ko'rib oldimizda городской больница. Yana место sini ko'rib Shavat bo'yi. Shunday bir bolalar bilan aylanib yurganda bir hazatib bir toza havoda aylanib yursizlar. Место sini вообще gap yo'q. Xohlasangiz под ключ sotib beriladi. Xohlasangiz коробка holatdan bor. Ikki joyimiz qoldi. 240 kvadrat metr joyimiz. Shahar propiska, городской больница yanında. Murojaat qilaverasizlar. Boshqa joylar olacak odamlar bo'lsa, sotacak odam bo'lsa, murojaat qilsanglar yordam beramiz. Yine ko'ribsizlar, место ajoyib, zo'r. Bemalol murojaat qilinglar. Дальше kuzataveramiz. Yine muhtaram obunachilar, girganimizning ko'rinishi ko'ribsizlar. Fasadlar bitgan, hammalar ajoyib, burchaklar urib turibdi. Yine bir yerimiz hozir sotilgan tarafini ko'rsatish uchun sizlarga tushirib turaman. Yine girganimizda yine darvozalar qo'yilgan. Yine ishlar qo'yilgan. Yine ko'ribsizlar, joyi gap yo'q. Центр da joylashgan. Qani ketdik ichana qismini hozir ko'rib birgalikda asosiy qismini hozir ko'rib birgalikda tanishamiz. Yine girganimizda bu yerda умывальник lar qo'yilgan. Endi bu yerda har kim har tuzatadi. Xohlagan odam boshqacha tuzatadi. Yine bir girganimizda shunday bo'lib ketgan yana dalam ajoyib. Yine ajoyib holatida. Yine televizorlar qo'yilgan. Birovlar bunday tuzatadi, yana birov сплошной qilib qo'yadi. Yine ajoyib. Girganimizda o'ng tarafimizda zal. Yine zalning ko'rinishi. Zalimiz katta. Bu yerda yana bu yerlar sotilgan, sotilgan odamlarning joyini ko'rsatish maqsadida nima turibman, tushirib turibman. Bu yon tarafimizda спальник. Ko'ribsizlar, ajoyib. Birgina joyimiz qoldi tayyor joydan. Ha, u tayyori ozgina ish bor. Bu sotilgan. O'sha tuzatib beradirlar, xudo xohlasa. Birimiz yine санузел, unitaz, умывальник, kafeler ham ajoyib. Bu yerimiz yana кухня. Кухня ni ko'ribsizlar, chiroyli bo'lib turibdi. Bu yerda zamonaviy котел. Bog' tarafini ham ko'rsatib beraman. Mana bog' tarafini ko'rinishi. Shunday bir daraxtlar bor, kislorod приятный bo'lib turadi. Место si zo'r. Shavat bo'yina yaqin. Qani endi ikkinchi etajni ko'rib chiqamiz. Ko'ribsizlar, ikkinchi etaj o'ng tarafimiz спальный. Yine arka tarafta yine дом ni oldina tushgan nam bu. Yine. Shunday holatda. Yine olgan odamlar ajratib yashab o'tiribdi. Toshkenti zo'r. Bu yerda yine дополнительный санузел bo'ladi. Yanımız yine bir спальный. Yine спальный ning görünüşü. Yine gel bir Обои ham chiqib, chiroyli bo'lib turibdi yine. Xohlagan stilda yaratib beriladi, xohlasangiz лакокраска, xohlasangiz обои. Yine. Yerga o'tdingizlar, balkon taraf. Qani, zaldan bir ko'rib tanishib. Bu zalni ko'rib tursanglar, yana вообще gap yo'q yine. Keng, chiroyli, katta, uzun. Xullas, Minera bir plan joyni sharoiti bor desak ham hech qanday mubolag'a bo'lmaydi. Nachun desa, ikki etajdan санузел bor. Летний hojatxonalari bor. И ikki etajdan баня, unitaz, hamma narsa joylashgan. Muhtaram obunachilar, qo'ldan kelishi tanishtirdik. Xudo xohlasa, kima joy yoqqan bo'lsa, alohida bizlarga chiqasizlar. O'zlarimizda darak odamni joyi, Xudo xohlasa, o'zingiz telefon uraveringlar shu nomerga, man egasi bilan gaplashtiraman, pulni kelishaverasizlar. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar, keyingi rolikda ko'rishguncha xayr, e'tiborlaringiz uchun rahmat.